Bazan oylamasdan bosilgan birgina qadam sababli inson katta xatolarga yo'l qo'yadi. Achinarlisi, ayrim vaqtlarda bu xato va noto'g'ri tashlangan qadam ayanchli holatlarga ham olib kelishi mumkin. Shu yil 10-oktyabr kuni soat taxminan 11lar atrofida Toshkent viloyati Nurafshon shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi xizmati inspektori Maqsudov harakatlanish xavfsizligini ta'minlab xizmat olib borayotgan vaqtida yo'lning qarama-qarshi tomonidan xavfli holat sodir etib harakatlanayotgan Nexia rusumli oynalarining tusi o'zgartirilgan transport vositasi ko'radi. Zudlikda avtomashinani boshqarayotgan haydovchiga to'xtash ishorasini beradi, ammo avtomobil yana qarama-qarshi yo'nalishda harakatini davom ettiradi. Inspektor aloqa vositasi orqali yordamchi kuchlarni chaqiradi. Xizmatxonamda fuqarolarni qabul qilish jarayonida ratsiya orqali transport vositasini bir nechta joyga to'xtamay harakatlanib kelayotganligi, ya'ni Nurafshon shahar yo'nalishi bo'ylab Toshkent shahrini harakatlanib kelayotganligini eshitishim bilan xodimlarimga zudlik bilan ratsiya orqali ushbu transport vositasi ishlash choralarini ko'rishni aytdim va avtopatrul mashinamga o'tirib harakatni kuzatdim transport. Haqiqatdan ham Nurafshon shahar markaziy ko'chasida Nexia 3 rusumli transport vositasi bir nechta joyga to'xtamasdan insonlarning hayotiga xavf solib, qarama-qarshi holatda harakatlanib kelayotganligini ko'rib, fuqarolarni ovoz kuchaytirgichda ogohlantirib va ushbu transport vositasini Nurafshon shahar markaziy ko'chasida harakatini cheklab to'xtatish choralarini ko'rdik. Albatta buzoqning yugurgani somonxonagacha bo'ladi. Qoida buzarlar to'xtatildi, ammo otdan tushsa ham egardan tushishni xohlamagan yigitchalar xodimlarga faol qarshilik ko'rsata boshlashdi. Xodimlar o'rnatilgan tartibda ularga nisbatan tegishli hujjatlarni rasmiylashtirishdi. Ish mazmunan ko'rib chiqishlik uchun Nurafshon sudiga yuborildi. Sud o'zining qonuniy hukmini e'lon qildi. Sud qaror qiladi. Mo'minov Eldor Tog'ir o'g'li O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 va 194 moddasining 1-chi qismida ko'rsatilgan ma'muriy huquqlarni sodir etganlikda aybdor topilsin. Mo'minov Eldor Tog'ir o'g'liga nisbatan uzr kesib 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Tojiboyev Ro'zovoyev Begim qul o'g'li O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi va 194 moddasining 1-chi qismida ko'rsatilgan huquqlarni sodir etganlikda aybdor topilsin. Tojiboyev Ro'zovoyev Begim qul o'g'liga nisbatan 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Omonov Jaloliddin Asomiddin o'g'li O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi va 194 moddasining 1-chi qismida ko'rsatilgan huquqlarni sodir etganlikda aybdor topilsin. Omonov Jaloliddin Asomiddin o'g'liga nisbatan uzr kesib 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Ha, aybdorlarga nisbatan tegishli choralar ko'rildi. Ular o'z qilmishlaridan pushaymonlar. Yuqori xodimlarni to'xtatganiga ularga bo'ysunmasdan voqeaga qaytib, ularga yana to'xtatganiga bo'ysunmasdan voqeaga sirayishni harakat qilib yurib, yuqori xodimlardan qochib, bo'ysunmadim. Ular baribir yuqori xodimlar bilan ushlashdi. Bu narsani hech qachon o'ylamadim. Ular oddiy narsa deb o'yladim. Ular baribir ushlashdi. Balki bu yigit qilgan ishidan chindan ham pushaymondir. Bilmadik, buni vaqt ko'rsatadi. Biz esa pushaymonlik astoydil bo'lganligiga ishonch bildirib qolamiz. Hurmatli haydovchilar, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qiling.